futbolga qiziqishingiz qanday paydo bo'lgan avvalambor assalomu alaykum futbolga qiziqishimni katta sababi oilaviy muhit deb o'ylayman chunki oilada hamma futbolga qiziqadi misol yoshligimizda televizorlarda futbol ko'rib ham qiziqqanmiz o'sha paytlar milan jamoasini o'yinlarini muxlislik bo'lib kuzatardim и yana bir katta sababi bu akam deb o'ylayman chunki akam futbol litsey internatiga kirib kelgan birinchi oltinchi sinfdan kirganda akam orqasidan ketib men ham o'sha futbol internat litsey internatiga kirganman o'qishga o'sha yerda hozirgi sc jamoasi murabbiylar shtabida ishlayotgan nozim aka mullahunov qo'lida birinchi futbol nimalarini boshlaganman и o'sha yerda o'ynab malaka oshirib сборныйda o'ynab shu paxtakor jamoasi akademiyasiga taklif etilganman va o'sha paxtakor akademiyasida o'z futbolimamni davom ettirganman asosiy sabab shu oilaviy muhit deyman chunki oilada uchta o'g'il farzand bo'lsa uchovimiz ham futbol orqasidan ketganmiz hammamiz futbolga qiziqamiz chunki dadam ham futbolga qiziqadi shu sabab bo'ldi deb o'ylayman birinchi sabab andijon sjsga kirishib ketishingiz qanday bo'ldi andijon ess jamoasiga birinchi kelib kirishib ketish juda yengil kech deb o'ylayman chunki bu jamoada hammasi o'zimizni akamiz ukamiz oshna og'aylarimiz edi keyin o'yin taktikasi o'yin uslubi ham qandaydir o'zimga mos keldi shu o'yiniga tempiga tushib ketish ham qiyin bo'lmadi men uchun jamoada ahilliki yaxshi misol yangi o'yinchi kelib qolsa uni ajratib qo'yish unaqa narsa yo'q shunga yangi kelgan hamma o'yinchi ham misol uchun ikkita uchta o'yinchi yangi o'yinchilar keldi hammasi tezda kirishib ketdi jamoaga jamoada muhit yaxshi birinchi ochereдda tartib intizom birinchi o'ringa qo'yilgan и futbol тактический uh, <coughs> misol uchun техничный uh, futbol uh, bizni o'zimizni futbolga tushganligi sabab biz ham o'yinga kirib ketish oson bo'ldi birinchi ligada jamoa oldiga chempionlik vazifasi qo'yilgan bu yo'lda andijon ning imkoniyatini qanday baholaysiz birinchi ligada jamoamizga birinchi o'rinni olish vazifasi qo'yilgan xudo xohlasa bu narsani uddalaymiz deb o'ylayman shunga yarasha sharoit ham bor demoqchiman hamma tomonlama jamoa chempionlik uchun bemalol o'ynasa bo'ladigan tarkib tomonlama yosh tarkibimiz bor mana misol jamoamizda o'z yoshini terma jamoasi o'ynaydigan o'yinchilar besh oltita o'yinchisi bor i plyus tajribali mana hozir shahbuz aka jumaboyev bor kerak bo'lsa bizda chunki ko'p o'ynagan jamoalar katta nimasi bor tajribasi bor и yaxshi o'yinchilar yig'ilgan mana hozir murabbiylar ham misol murabbiylar ham yaxshi trenirovkalar misol tartib bilan ketyapti jamoada o'yin uslubi ham juda chiroyli deb o'ylayman muxlislar bor jamoa xudo xohlasa bu yil pro ligaga chiqadi degan umiddaman unga harakat ham qilyapmiz xudo xohlasa birinchi o'rinda olib chiqishga xudo xohlasa harakat qilamiz inshaalloh bu yil pro liaga chiqamiz yuzimiz yorug' bo'ladi andijon sgsga yaratib berilayotgan sharoitlar qanday sharoitlarga keladigan bo'lsak sharoitlar juda yaxshi birinchi ligani уровенni hisoblaydigan bo'lsak hozir menimcha bizda sharoit ko'p jamoada yo'q misol трениrовочный trenirovkaga berilgan e'tibor narsalar misol uchun kiyim kechak ekipirovka misol hamma yo'q tartib bilan misol ko'p jamoada ko'rsangiz bunaqa sharoit yo'q to'g'risi misol pro ligada mana o'ynadik boshqa qildik как pro ligada o'ynaydigan jamoa sharoiti misol тренировочный to'plari misol sharoit hamma tomonlama yaxshi